O'zbekiston o'yini sal qiyinroq o'tadi, chunki hamma внимание bizada bo'ladi, ko'p odam ko'rsatadi. O'ylaymanki, yaxshi o'tdi bugungi o'yin. Terma jamoa bosh murabbiy qanday ko'rsatmalar bergandi aynan himoyachilarga? Aka, lekin zo'r beryapsiz, savollar bor. Javob. Bunaqa narsa aytilmaydi, aka. Bu savolga javob berish Xo'p, keyingi savol. Bu yoqqa ham o'ting. Nishonlash qanday bo'ladi? 10-da. Qiynayapti. 10-da nishonlash qanday bo'ladi? Ko'ramiz endi. Barcha Oldindan aytib qo'yish kerak emasmi? Hozir butun O'zbekiston ko'ryapti sizni. O'zbekistonlik muxlislarga, sizning muxlislaringizga Salom, Duo. fikrlaringiz. Salom, Duo. Salom. Tabriklaymiz hammani. Ha, Bo'ldi. bo'ldi. Ha? Hozir yig'lavoradi, aka. Tabriklaymiz, zo'r o'yin. Rahmat, rahmat. Abbos, Man ketib turaymi? turing. Do'stingizni yonida turing. Do'st bo'lsang, Abbos. Qoling aka, kiring, ichkari. She'r qilib. Xo'p, Abbos, tabriklayman. Juda og'ir o'yin, juda og'ir yo'l bosib o'tildi va yangi tarix yaratilyapti shu haqida. Alhamdulillah, bu g'alabaga erishishni butun xalqimiz juda ko'pdan beri kutdi va bu O'zbekiston futboli, O'zbekiston xalqi jahon chempionatiga chiqishga haqli edi deb o'ylayman, chunki bu ajoyib jamoa bilan chiqmasak, Ey, ketdik, uyat o'sha bo'lardi. chaqyapti. Uyat bo'lardi. Xudoga shukur, bu ani uddaladik. Alloh Ko'tar olib ketdi qol.